Yo'q, tashlab yuboribdi oyog'im. Bo'lmagan hali. Turalmayapti ham, taqalmayapti ham. Bunda taqalyapti, bunda taqalmayapti. Yonboshlab o'tirishni o'rganyapti-da. Shu qatida bo'lsa, o'sha tomonga tiraladi bola, tirala oladida, bor deb уверенность oshadi bolada. A bir yoqda yo'q, o'shaning uchun anaqa qilmayapti. Buningizga anaqa qilish kerak, massaj oldingizmi? Ikkita oldimda. Yana bitta olay desam, yo'q, yaxshi, anaqasi anaqa qilyapti, qarang dedi, mana bu tiralyapti dedi. Bir yog'i, bir yog'ida yo'q. Shunga man kecha Oyjonga ham aytdim, bitta tomonga o'tiryapti. Bir yog'ida yo'q, yo'q. Sekin sekin o'rganadi dedi. Yo'q, bir yog'ida yo'q, tashlab yuboryapti. Elektroforezlar qilib olib keling, har kuni qilishadi. Hozir bugun ham anaqa qilsangiz bo'ladi, bugundan boshlayvering. Головка si bunga anaqa tiralmaganmi? Головка yo'q. Bir yoqda bor, bir yoqda o'sgan ozgina, bir yoqda yo'q. O'shaning uchun ketib qolyapti, mana tiralmay, bu tiralyapti, mana ushlayapti buni, mana ushlayapti. Bu вообще ushlamayapti. Bemalol deydi. Liqillab. Liqillab. Yo'q. Bu yoq bo'lyapti, mana. O'zi ham davo qilyapti. Tormozi bor-da, mana bu yerda. Bu yerda yo'q. Tushundim, mana. Elektr. Bu yotibdi bo'sh. Borishi kerak, bizga bilmaydi. Og'rimaydi.